Man Mustafayeva Kamola Nuriddin qizi, Toshkent davlat transport universiteti magistratura talabasiman. Eng katta hamma yutuqlarimni asosiy poydevori professor. Haqiqatan professor unvoniga loyiq deb bilaman. Transport universiteti yaxshi kursdoshlar, ilmiy rahbarim. Hozirda mana ularga qoplangan pulni qaytarib berishyapti-da. O'zbekistondan borgan nechtadir talabalarimiz imtihondan yiqilib, aslida sababchisi har doim aytaman, ota-onam hisoblanadi. Assalomu alaykum. Man Mustafayeva Kamola Nuriddin qizi, Toshkent davlat transport universiteti magistratura talabasiman. Bakalavrda ham Toshkent davlat transport universitetida o'qiganman. Bu sohaga o'zi kirib kelishim aslida sababchisi har doim aytaman, ota-onam hisoblanadi. Ya'ni dadam Toshkent temir yo'l muhandislari instituti qoshidagi litseyda institut ichida o'qiganman. O'shanda o'qib yurgan davrim o'zida talabalarni o'sha muhitni ko'rib turib, xohlasa shu institutga kiraman degan havas bo'lardi. O'sha havas yetaklab kelgan deb aytsam ham bo'ladi. Hozirda magistratura bosqich talabasi, transport tizimlari boshqaruvi fakulteti talabasiman. O'qitgan barcha ustozimga rahmat aytaman. Birinchi kursda esimda qolgan ustozlarimdan oliy matematika o'qituvchisi Baxtiyor aka, Xalxachayev, alohida rahmatlarim bergan bilimlari uchun. Keyin informatika ustozimiz, informatikadan Nishanova Gulnoz opa. O'zi sanasi ko'p, lekin avvalambor shu ustozlarga rahmat aytaman. Fizika ustozimiz Mahmudov Anvar akaga, qolgan barchasi o'sha katta kursdagi, yuqori kursdagi ustozlarimizga rahmat aytaman. Kafedramizdagi va biz o'zi ikkita kafedraga qaraymiz. Yuk transport tizimlari kafedrasi bilan temir yo'ldan foydalanishlarni boshqarish kafedrasi. Avvalambor ilmiy rahbarim Suyunbayev Shimpo'lat Masur Aliyevichga. Eng katta hamma yutuqlarimni asosiy poydevori ilmiy rahbarimda. Nimagaki har doim rahmat aytaman. Shu insonni men uchratganimga, shu insonni uchratib sababchi bo'lganimga, juda ham yaxshi inson, juda ham har taraflama samimiy, har qanaqa o'qishdan tashqari boshqa yordamlarda ham doim yordamlashganlar. Professor, haqiqatan professor unvoniga loyiq deb bilaman. Beruniyga kirib kelishim birinchi o'rinda shu ilmiy rahbarimni topganim, keyin ilmiy rahbarim harakat qilamiz, topshiramiz deganlar, harakat qilib, topshirib, shu Beruniy stipendiyasini yutib birgalikda mana haligacha ilmiy rahbarim bilan birga ishlab kelyapmiz. Hamma yutuqlarimda asosiy poydevor shu inson. Beruniyga topshirayotganimda menda ilmiy maqolalarim ko'p edi. Ilmiy maqoladan tashqari patent, DGU hujjatlarim bor edi, sertifikatlarim bor edi. 14 SNG davlatlari, o'sha MDH davlatlari o'rtasida qatnashib eng yaxshi talaba ko'krak nishonini olgandim. Diplom, sertifikatlar, shu yutuqlarim bor edi. Undan tashqari universitetimizda eng bilimdon yil talabasini olgandim. Bu Beruniygacha bo'lgan yutuqlarim, ilmiy maqolalarim bor edi. Transport universiteti yaxshi kursdoshlar, ilmiy rahbarim va yaxshi ustozlarimni topganman. Hayotimda eng katta burilishlardan, katta imkoniyatlarni ochib bergan o'qib kelgan grantim Yevropa davlatida. O'zi aslida bitta O'zbekistondan chiqib qolsa bo'ldi ekanda, keyin odam qiziqib ketaverar ekan. Grantga topshirishim o'zi sababchisi meni eng yaqin dugonam hisoblanadi. Dugonam o'qib kelgandan keyin nimaga topshirmaysan? Harakat qilgin, san ham o'qib kela olasan deb o'rtog'im yo'nalish bergan. Keyin undan so'rab, qiziqib, topshirish jarayonida uydagilar, "Ha mayli, chiqursinchi, hali kim qo'l qo'yibdi shu Yevropa davlatiga, yana shuncha uzoq ekan" deb aytishardi. Oktyabr oyida qabul boshlandi, hujjatlar topshiriladi. Hujjatlar o'qituvchilardan o'sha motivation letter, recommendation letter, o'qituvchilardan ya'ni tavsiya xati, talaba tomonidan ham to'planadigan bir qancha hujjatlar bor. Ularni bergan savollari, ularni qo'ygan talablariga mos qilib to'ldirib bersangiz, topshirsangiz, grant yutish imkoniyati shunchalik yuqori. Grantda til bilish imkoniyati muhim. Nimagaki, bizada Zoomda savol-javob bo'ladi. Zoomda savol-javobda ham o'tishingiz kerak. Siz nafaqat hujjat topshirishingiz kerak, hujjatingiz ham yutish kerak. Hujjatingiz yutgandan keyin siz ularni og'zaki suhbatidan ham imtihondan o'tishingiz kerak. Til bilish, ya'ni speakingingiz yaxshi bo'lishi kerak. Sertifikat qaysi birlardir so'raydi, qaysi birlardir so'ramaydi, lekin ularni o'zi savol javob qilayotgan vaqtda sizdan speakingingizni darajasini bilib oladi. O'zbekistondan juda ham tubdan farq qildi, to'g'risi. Oxirida imtihonlarimiz bizda ya'ni yelkamizdagi yuk nimagaki, biz agar imtihondan yiqilsak, bizga to'langan hamma xarajatni qoplab berishimiz kerak edi. Hamma xarajat, chunki bekorga berilmagandi-da, ularni borish kelish xarajati, sizga oylik stipendiya o'zimizda sumda, misol uchun 9 millionga yaqin pul shunchaki berilib qo'yilmagandi-da. Yaxshi turar joy, yaxshi sharoit, hamma narsa ingliz tilida. Boshida borganda bir odamni dovdiratib qo'ydi. Atrof hammasi ingliz tilida. Yoningizdagi, misol uchun xonadonlar, boshqa davlatlik fransuz, ispan, portugal, Yevropa davlatining talabalari, misol uchun bizda bitta virgula mundoq bo'lib qolsa ham o'qituvchilar mayli deb
ko'nglari bo'shlik qilib oladi, lekin ularda yo'q. Oddiy o'sha gapni to'g'rilaguncha necha marta qaytib, O'zbekistondan borgan nechtadir talabalarimiz imtihondan yiqilib, hozirda mana ularga qoplangan pulni qaytarib berishyapti-da. Dekabrda javobi chiqdi. Ketaman deb yurgan vaqtim uydagilarim qanaqa qilib ketar ekan, bu O'zbekistondan boshqa davlatga chiqmagan, qanaqa bo'lar ekan deb, yana shu vaqt orasida men unashtirilgandim. To'yim bo'lishi kerak edi. Bo'lajak oilam va bu turmush o'rtog'im to'g'ri tushunib, o'qib kelishimni qo'llab-quvvatlashdi va unashtirilgan bo'lib turibman, men o'qishga ketdim. Fevral oyida uchib ketdim. Fevraldan iyul oyigacha o'qishda bo'ldim. O'qish jarayonida har doim oilam qo'llab-quvvatladi, yaxshi bo'ladi, xudo xolasa qaytib kelasan. Mehnatlarim samarasi o'sha 100 dan 100 ballni olib, 6 ta fanimni semestr davomida 100 dan 100 eng yuqori darajalarda olib yopib keldim. Yonimda o'zbek qizlarimiz ikkita imtihondan yiqilishdi. Har xil nimada bosim, nagruzkalar, o'qituvchilarni talabchanligi, o'qituvchilarini qattiq qo'l deb ayta olmayman, lekin aytilgan narsasini ularga aytilgan vaqtda qilib berish kerak ekanda. O'sha o'qish jarayoni lekin ancha murakkab bo'ldi. Oilam va turmush o'rtog'im, kelinli oilam buni juda ham yaxshi qabul qilishdi. Borib kelishsin, o'qib kelishsin, biz qo'llab-quvvatlaymiz deb har doim qo'llab-quvvatlashdi. O'zbekiston haqida bilmas ekan, lekin biz xonada o'zim ovqat tayyorlardim. Ovqat tayyorlab, hattoki nonlarimizni pishirib, hamma narsa sharoit bor edi. Ovqatlarimizdan yeb ko'rganimizda ular kuldida, sizlarda O'zbekistonda faqat ovqat qilinadimi deb ham kulib qo'yishdi. Chunki ularda fransuz xonadoshim, ularda unaqa ovqat qilinmas ekan, ular faqat meva, salat, sabzavot shunaqa narsalar bilan ovqatlanishadi. Biz endi har kuni o'zbeklar issiq ovqat pishirsak, ular bir haftada bir sabzavotlardan tayyorlab qo'yib, bir hafta o'sha narsani iste'mol qilardi-da. Ovqatlarimizni olib chiqsak, ularga juda ham yoqdi. Keyin orada bizni o'zbek talabalarimiz, O'zbekistondan ketgan 60 ta talaba edik. 60 ta talaba yig'ilib, o'zbek partiya qildik. O'sha Yevropa davlatida o'zimiz milliyligimizni ko'rsatish, osh pishirildi. Xorazmlik qizlarimiz xorazmcha milliy taomlaridan qilib berdi. O'zimizni har xil kim oladi yosh, shuginani yosh, o'yinlarimiz barchasini ko'rsatib berdik. U yerda hatto afrikalik talabalar ham bor edi. O'zbekiston haqida ular hech qanaqa tushunchaga ega emas ekan, yangiliklarga ochilishdi. Biz ham yangiliklarga ochildik ularga nisbatan. Biz bilan borgan yosh oila bor edi. Yosh oila hattoki u yerda farzandli bo'lib kelishdi. Bizni yaxshi kutib olishdi. Hamma joyda qiynalishmadi. Farzandli bo'lib, o'sha yerda farzandlarini bir oylik qilib, keyin O'zbekistonga qaytib kelishdi. Bitta universitetda o'qidik, lekin boshqa Shvetsariyaga, Fransiyaga, keyin Germaniyaga o'sha boya aytib o'tganimdek 3 oylik intensiv kursimiz doirasida biz o'sha davlatlarda sayohatdan tashqari ham o'zimiz praktikada bo'ldik. O'sha davlatda transporti haqida tushuntirishlari, o'sha o'rganishlar olib borildi. University of Zilina Slovakiya davlatini Zilina shahrida joylashgan top mingtalikka kiradigan universitetda o'qidik. O'sha yerda yotoqxonasida turdik. Hilinskiy degan nomi, Hilinskiy yotoqxonaning nomi. Shu yotoqxonasida bo'ldik. Hozirda ilmiy rahbarim Suyunboyev Shimpo'lat Mansur Aliyevich bilan dissertatsiya mavzuyim ustida ish olib boryapmiz. Magistrlik dissertatsiya mavzusida temir yo'llarda ko'p guruhli poyezdlar bilan ishlash haqida. Hozir praktikadamiz va diplom ishini yozish bilan oboramiz. Xudo xolasa doktoranturada ham birga davom ettirish niyatim bor.